Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan yo'llarda piyodalar bilan bog'liq baxtsiz hodisalarni oldini olish maqsadida reyd tadbirlari o'tkazilmoqda. Batafsil hozirgi lavhamizda. Piyodalar bilan bog'liq hodisalar hamon dolzarb muammoligicha qolib kelmoqda. Piyodaning belgilanmagan joydan yo'lni kesib o'tishi, birdan yo'lning qatnov qismiga yugurib chiqishi ayanchli vaziyatlarni yuzaga keltiradi. Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari ana shunday holatlarni oldini olish, harakat ishtirokchilarining yo'ldagi madaniyatini oshirish borasida joylarda targ'ibot va tushuntirish ishlarini muntazam olib borishmoqda. Biroq shunga qaramay piyodalar tomonidan qoida buzilish holatlari hamon uchrab turibdi. Chorsu dehqon bozori hududida piyodalar uchun yer osti o'tish yo'li bo'lsa-da, fuqarolar o'z hayotlarini xavf ostiga qo'yib, qatnov yo'lidan o'tishni afzal ko'rishmoqda. O'z navbatida inspektorlar tomonidan qoida buzgan piyodalar to'xtatilib, ularga qonunda belgilangan tartibda choralar ko'rildi. Qaytib o'zim hayotimni xavfga qo'ymayman, piyodalar o'tish joyida o'taman. Yo'l qoidalariga rioya qilaman. Piyodalarning qo'pol qoida buzarliklari eng avvalo haydovchiga noqulaylik tug'diradi. Yo'lning qatnov qismiga birdan yugurib chiqqan piyodadan haydovchi avtomashinani olib qochishga ulgurmasligi, buning natijasida esa avtohalokat yuzaga kelishi mumkin. Ushbu fikrni haydovchilar ham tasdiqlamoqda. Piyodalar sababchi bo'ladi. Shopirlarda ham bor, lekin ko'proq piyodalar. Piyodalar men shahar ichida o'zini majburiyatini o'tib o'raveradi. Masalan, svetofor bo'lgan joyda svetoforga qarab o'tish kerak. Ko'p joyda tepadan o'tib ketishadi. Peshxotdan o'tmaydi. Ip peshxotga amal qilishmayapti. Shopirlar ham ba'zi birlari yo'llar amal qilishmaydi. Peshxotlar ham o'zicha zebradan peshxotdan o'tsa yaxshi bo'ladi degan umiddaman men. Har bir shaxs u xoh haydovchi bo'lsin, xoh piyoda yo'lda u harakat ishtirokchisiga aylanadi. Harakat ishtirokchilarining esa huquqlari bilan bir qatorda majburiyatlari ham mavjud. Piyoda ham haydovchi ham o'zi uchun belgilangan tartib qoidalarga rioya qilsa, madaniyatli harakat ta'minlanishiga erishiladi. Buning natijasida qoida buzarlik ham, yo'l transport hodisasi ham sodir bo'lmaslik ehtimoli yuqori. Shunday ekan, barcha harakat ishtirokchilarini yo'llarda ogohlik va hushyorlikka chaqiramiz. Toki namunali harakat ta'minlanmas ekan, reydlar ham davom etaveradi. Parxotlari diqqatiga berilgan aritrofka bo'yicha nazorat kuchaytirasiz. Belgilanmagan joydan o'tgan piyodalarga nazorat kuchaytirasiz.